Eng shirali, eng zo'r joyi. Xonadonimizga 405 kvadrat tunikafon ishlatganmiz. Bu ayvon qismimizga 4 ta kosmos qo'yganmiz. Hamda choksiz tarnov 65 metr ishlatganmiz. Assalomu alaykum qadrdonlar. Xudo xohlasa Farg'ona viloyat Dang'ara tumanidagi tunikafon xizmatimiz yakuniga yetkazdik. Xudo xohlasa ko'cha tomonlarini ko'ringlar. Choksiz hamda turbalarimiz, tunikafonlarimizni qilib berganmiz. Hamda xonadonimizga ichkariga kirib ko'rsatamiz sizlarga. Xonadonimizga do'stlar, mana kirishinglarga darvozaxona kutib oladi. Darvozaxonada mana bu akfalar borligini hisobiga bu yerga hovuz qila olmadik. Faqat polностью plashatka shaxmatlarimizni rombe holatda terib, xudo xolasa o'rtaga go'zal holatdagi kosmosimizdan qo'ydik. Bu joyga 180 lik kosmosimizdan qo'yganmiz. Endi mana bu ichkari shapkalarimiz aylana holatda bo'lgan. Ichkari shapkalarimizga qanaqa dizayn qilganmiz deysizlar. Ichkari shapkalarimizga qoshlarni qo'yib turib 90 gradusli kastalarimizni qatirib, taylariga 6 gramli mokri rangdagi kandizlarimizni xudo xolasa go'zal holatda qotirganmiz. Hamda choksiz tarnovlarimizdan qo'yganmiz. Choksiz tarnovlarimiz do'stlar ko'rishingiz mumkin, faqat burchaklarida stegi bo'ladi. Qolgan joylari butun bo'ladi xudo xohlasa. Xo'p. Do'stlar, sizlarga eng mazza joyi mana bu joyda ayvon qismi bor. Ayvon qismini ko'rishingiz mumkin. O'ta ham go'zal holatda bo'ldi. Bu ayvon qismimizga 4 ta kosmos qo'yganmiz. 130 lik kosmosimizdan. Bu kosmoslarimizni atiga $100 xonadon egasini hech narsaga ovora qilmasdan olib kelib o'rnatib berdik. Hamda ayvonimizning yakunlanishida yana bitta stilo ayvonchamiz bor edi. Bu joyda ham ajratgan holatda mana bu joyimizni ham Toshkent formada xudo xolasa go'zal qilib tunikafonlarni qilib berganmiz. Xo'p. Do'stlar, bu xonadonimizga o'xshi necha kvadrat tunika ketdi. Eng shirali, eng zo'r joyi. Xonadonimizga 405 kvadrat tunikafon ishlatganmiz. 135 ming so'mdan xonadon egasini ovora qilmagan holatda qilib berganmiz. Hamda choksiz tarnov 65 metr ishlatganmiz. Atiga 70 ming so'mdan choksiz tarnovlarni qilib berganmiz. 26 metr turba ishlatganmiz. Turbamizni esa atiga 50 ming so'mdan metrini tushirib berganmiz. 5 ta kosmos qo'yganmiz bu xonadonimizga. 4 tasini $100 dan qilib berganmiz. Bitta 180 ligini esa 1.800.000 so'mga xonadon egasini umuman ovora qilmagan holatda qilib berdik. Qadrdonlar, tunikafonda ishlatilgan materialning kvadratiga 135 ming so'mdan pul olinadi, joyida kvadratiga emas. Buni aytishimizning sababi joyingizning tekis holatdagi kvadratidan tunikani bukilishi, qarilishi, ustma-ust qatirilishini hisobiga ko'proq material ketadi. Siz ketgan materialning kvadratiga pul berasiz. Agar musofirda bo'lsangiz ham bemalol quyida raqamda Telegram, WhatsAppimiz ishlab turibdi. Vodiy bo'ylab hozircha xizmatlar amalga oshirilmoqda. Xizmatlar bo'lsa bemalol aloqaga chiqinglar. Nasib bo'lib qolsa keyingi tunikafon qiladigan xonadonimiz aynan sizning xonadoningiz bo'lishi mumkin. Hammalaringga kattakon rahmat deb qolamiz qadrdonlar. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Rahmat.